Ichganga o'xshaysiz. Yuring ekspertizaga deyishdi. Bormasam ham bo'ladimi? Agar GAI xodimi sizni mast deb gumon qilsa, tekshiruvdan qanday o'tish kerak? Qonunan tushuntiraman. Videoga like bosib, menga obuna bo'lib qo'ying. Vazirlar Mahkamasining 975-sonli qarori bilan tasdiqlangan nizomning 36.3 va 36.7 bandlariga ko'ra, tekshiruv kamida 2 nafar xolislar ishtirokida o'tkazilishi kerak. Agar xodimning body kamerasi yoniq bo'lsa va ishlayotgan bo'lsa, xolislar ham shart emas, o'sha body kamera dalil sifatida o'tadi. Agar siz o'sha joyda alkotesterdan o'tishdan bosh tortadigan bo'lsangiz, xodim sizni tibbiy tekshiruvga, davolash profilaktika muassasasiga olib borishga haqli. Agar siz tibbiy tekshiruvdan ham o'tishdan bosh tortadigan bo'lsangiz, sizga nisbatan Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 136-moddasiga ko'ra haydovchilik huquqidan ham mahrum qilinishgacha borishingiz mumkin. Do'stlar, huquqlaringizni biling va uni talab qiling. Bunda sizga yurist Azamatjonov yordam beradi. Batafsil savollaringiz bo'ladigan bo'lsa, izohlarda yozib qoldiring. Bu videoni yaqinlarga yo'l qo'yishni ham unutmang.